Erni tashlab ketgan ayolda umuman hayotida ro'shnolik ko'rmaydi. 100% javob beraman. Dunyoning eng tadbirkori bo'lsin, eng ishbilarmoni bo'lsin, biri ikki bo'lib kosasi ko'karmaydi. Chunki Alloh taolo halol qilib bergan nikohni, halol qilib bergan juftini tashlab bu yoqda pul topaman degan ayol bormi? Boshi hasratdan, boshi g'amdan bu yoqqa chiqmaydi. Chunki Alloh taborak va taolo topish tutishlikda erga barakot berib qo'ygan, erga bog'lab qo'ygan barakani, ayolga baraka bermagan. Xiyonat qilyapti. Bir oilaga bordik. Oilaviy mojaro. So'rasam sababini, mani erim yuradi deydi. Erim yuradi deydi. Eriga gapiryapman. Nega undoq qilasan? Nega bundoq qilasan? Bu haromku, Xudodan qo'rqmaysanmi deyapman. Ayolini so'kayapti. Ayol aytyapti. Siz yuryapsizmi? Man sizga bir narsa deyayotganim yo'q-a? Yurmang deyayotganim yo'q. Siz ham menga indamang, birga bir yuraman deyapti. Xotini erini oldida, mani oldimda shu narsani aytyapti uyalmasdan. To'xtanglar, man oilaviy mojaroga kelib qoldim yo fohishaxonaga kelib qoldimmi deyapman. Ayol ham shuni aytadimi jur'at qilib? Biz musulmonmiz. Hozir musulmonlarda eriga xiyonat qilayotgan ayollar yo'qmi? Hech kim qilmayaptimi? Hamma sharmi hayoda, iffatda eriga sadoqat bilan o'tiribdimi? Yo'q, birodarlar. Qancha qancha ayollar buzuqchilik yo'liga kirgan. Oilasini buzgan, oilasini tashlab ketgan. Nima qilyapti? Yaxshi bo'ldimi? Yaxshi topyaptimi? Aytgani aytgan, degani degan bo'lyaptimi? Birortasi bo'lmaydi.